savolim bor edi ho'p mana bu necha yildan beri anaqa bo'lyapmanda xayolimga har xil yomon vasvasalarmi vasvasalar kelib o'zimni qo'yadigan joy topolmayapman ho'p shu o'tirsam ham tursam ham uyqudan turib ko'zim ochilgandan boshlanadi har xil hayollar kelib nima qilarimni bilmay qolamanda uh -huh. zikr zikr qilganda biroz uh, ketadi keyin yana uh -huh. birozdan keyin boshlanadi oradan biroz vaqt o'tgandan keyin shunaqa yomon aytib bo'lmas darajada ho'p bu haqida e, ko'pchilik savol so, berdi man yuqoriroq'da bu haqida ozgina gapirdim ham <laughs> ha aytgansiz shunga o'xshagan narsalar insonning ruhiy ozuqasi kamayganligidan deydi ulamolar ruhiy tarbiyada ruhiy ozuqaga e, vitamin yetishmayapti ya'ni e, zamonaviy til bilan aytganda insonni jasadiga vitamin yetishmasa jasadda biroz muammolar paydo bo'ladi masalan karies yemiriladi kalsiy bo'lmasa masalan c vitamin kamaysa ko'zingizga shunga o'xshagan narsalar muammo chiqarganidek ruhiy ozuqa kamayganda ham shunaqa bo'ladi ruhiy ozuqa nima bilan bo'ladi hmm. tafakkur tadabbur zikr tahammul bilan bo'ladi ya'ni hmm. tafakkur tadabbur tahammul taammul ham deydi ya'ni bir narsani e, sizda muammo chiqarib vasvasga aylanib ketishligi o'sha nuqtada muammo borligini bildiradi zikr qilsangiz yengillashyapti deyapsiz demak zikrga ozuqa kerak zikriy ozuqangizda muammo bor ko'proq siz o'zingizga virt vazifa qilib olishingiz kerak virt degani kunlik vazifa kunlik har besh vaqt namoz o'qiysiz a shu o'qimoqchiman o'rganmoqchiman shu boshlab shundan kelingda muammo shu shuyerda namoz o'qimayotgan odam muammolarini nimadanligini so'ramasin degan ulamolar besh vaqt namoz insonni ruhiy tarbiyada quvvatlantiradi ruhiy tarbiyada eng quvvatlantiradigan sizni kuchli shaxsiyatga aylantiradigan narsa namoz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dunyodan o'tayotganlarida de, men deydi Qusam ibn abbos bo'lsalar kerak yoki ibn abbos quloqimni payg'ambar alayhi alayhissalomning lablariga olib keldim oxirgi jumlalari eng oxirgi jumlalari nima ekan deb qulog'imni olib keldim deganda assola assola degan ekanlar namoz e ummat namoz namoz namozga ehtiyot bo'linglar deganlar namoz siz qiyin qiyin sizni masalan <messim> e, bir haftada bir marta dam soldirib yuradiganlar bor butun boshli diyonatning qilgan ishi shu uni uchun unaqa emaski bir kunda bir kunda besh vaqt namoz o'qimagan odamning problemadan gapirishga haqqi yo'q eng katta problema bu o'zi <messiz> eng katta muammo bu olloh sizni kuniga besh vaqt huzuriga chaqiryapti ollohni huzuriga navbatga yozilmagan odam shaytonni huzuriga navbatga yoziladi shayton vasvas qiladi sizni ololib xohlagancha o'ynaydi imom shofiy aytadilar ollohning yo'lida mashg'ul bo'lmasang shayton seni ishg'ol qiladi ya'ni shayton seni mashg'ul qiladi o'shani uchun do'stim harakat qiling hamma narsani dunyoni suv bosib ketdi bosib ketmaydimi namozga mahkam bo'ling namoz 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 bomdodga turing peshinga reja qiling har qanaqa ishingizni peshin atrofiga qiling peshin sizda o'zgarmas bo'lsin asrni mo'ljalni qiling ertagalikka reja tuzarkansiz doim tahoratda yuring namozga kech qolmayman desangiz mobodo mana yangi boshlaganlarda bo'lib turadi mobodo qaysidir namozni qazo qilib qo'yishi ham mumkindir bomdodga uxlab qoldingiz darrov turingda boshqa hamma narsani yig'ishtirib birinchi o'rinda tahorat qilib namoz o'qing qazosini o'qing namoz siz buni qilib yuringda qirq kundan keyin keyin gaplashamiz tushunarlimi